Assalomu alaykum YouTube ishqibozlari, O'zmaster kanali obunachilari. 2024 yil 16 may hafta kuniga chorshanba, Toshkent tumani Nazarbekdamiz. Ko'rib turganingizda bizda 3 dona original smetal muqochalarimizga kelgan. Muqochalarimizni oyligi 3,5 oylik to'liq sutdan ajrab chiqdi uje mana. Xolis uchalasi ham original muqochalar. Ko'rib turganingizda oldida mana bu yerda kepi bor. To'liq sutdan ajrab bo'lgan mana ko'rish qaytarib turibdi. Tak, bunimizni quloq raqami 0082 to'q sariq ranglisi. Tak, bunisi. Bunimiz 0085 raqamlisi. Bunimiz 0071 ekan. Bizolarimizni yeyish, sog'lig'i zo'r. Ota-onalari tosa toza xolli smetal sigirli bolalari hammasi sifatli molli kejalar uchun zolani badallari ham zo'r, ish etishi sog'liqlari hammasi joy joyida. Oyoq qo'llarini ko'rsatib birma bir o'tyapmiz, hammasi to'qol, aybi nuqsoni yo'q. Ish etishlari sog'liqlari zo'r, mana badallari ham chiroyli, mana hammasi orqalari hammasi korobka. Oyoqlari ham zo'r. Xolis uchalasini bir joyda olgan odamga kelishtirib chiroyli qilib beramiz. Dastavkalarini ham kelishilgan holatda. Xolisi bilan sutli variantlardan ham qilib beramiz. Juda ko'pchilik sutli variantlardan so'ragan edi, mana orqalari bizolar. Hammasi ham zo'r, orqasi bir-biridan kam emas. Uchalasi bir xil razmi, bitta pakalikni. Bitta qo'rani bizolar. Bitta qo'ra qilib tashlab qo'yaman deydigan odamlarga tavsiya qilamiz buni. Bitta qo'ra qilib tashlab qo'yaman deydiganlarga xudo xolisa tavsiya qilamiz, zo'r bo'ladi. Kelajakda yaxshi zotga, naslga buqa bo'ladi. Bizolarimizni narxiga kelsa, uchalasi bir joyda 36 million so'm kami bor. Xudo xolisa kelishtirib narxini yo'lida qilib beramiz xudo xolisa. Kelaverasizlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.